umuman milliy xavfsizlik o'zini joyini bilsin, o'zini ishi bilan shug'ullansin. Ikkita o'sha sotqinlar, davlat sotqinlari bu yerda ishlab hamma yerda o'ldirgan. Hamma tizimga moyxona ularniki edi, o'zim ham bilardim buni. Don hamma tirik tashkilotni bu noinsoflar kirib, hammasini harom qilib tashlagan bu ana shu oldingi sotqinlar. Bir ikkitasi Toshkentda yuribdi, men hali ertaga borib ularni ham ishlab olaman. Adela VMSGP deb yozadi bu hammasi. O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasidagi o'sha rejim xizmati xodimlari, ya'ni xavfsizlik xizmati xodimlari bevosita televideniya raisining xavfsizlik masalalari bo'yicha o'rinbosariga bo'ysunadi. Xavfsizlik masalalari bo'yicha o'rinbosari esa to'g'ridan to'g'ri milliy xavfsizlik xizmatiga xizmat qiladi va milliy xavfsizlik xizmatini odami ular tomonidan qo'yiladi televideniyaga. Buni televideniyadagi radiodagi jurnalistlarni hammasi juda yaxshi biladi. Agarda kimda kim qaysidir rahbarni dumini bosib qo'ysa, biror bir jurnalist undan qutulmoqchi bo'lsa, albatta o'sha milliy xavfsizlik xizmatini televideniyadagi vakili bo'lgan rejim xizmati xavfsizlik xizmati xodimlariga aynan o'sha xavfsizlik klublariga murojaat qiladiki, ularning qo'li bilan ishdan haydaladi, ishdan chetlashtiriladi va ustidan ish qo'zg'aladi, ish tergovga oshiriladi. Men o'zim bir necha marta ishim tushgan o'sha rejim xizmati xodimlariga. Ular televideniyada millatni yoki mamlakatni xavfsizligi bilan shug'ullanmaydi. Ular jurnalistlarni qo'rqitish bilan o'sha jurnalistlarni sarosimada bir ramkada ushlab turish vazifasi bilan shug'ullanadi xolos. Qayerga borib syomka qilish, qaysi mavzuni tanlash va qanday yoritishgacha belgilab beradi bu xizmat xodimlari. Bu so'z erkinligini, matbuot erkinligini bug'ishdan boshqa narsa emas-ku. Мне не нужен такой служб. Hammang paroxo'rlik qilib, mana hamma yer sharmanda qo'yibsan. 3 ta mavzuni ishlab tashladim men. 3 ta generalistga lavozimda SMBni mavzularini. Kecha mana ikkitasiga qo'l qo'ydim. Sizlarda ham bitta noinsof ishlagan Toshpulatov degan, u ham it o'g'ri. Bilasizlarmi, men halol xalqqa xizmat qilish kelganman. Bir ikkita noinsoflar bilaman bu. Bir ikkitalar yerga qarab yurganlar qanday o'g'riligini.